Yurtimiz tarixi boy madaniy o'tmishga ega. Ajdodlarimiz tarixi va madaniy merosi ularning jahon sivilizatsiyasi taraqqiyotiga qo'shgan hissasini o'rganish, ta'lim-tarbiya sohasida undan keng foydalanish yosh avlodni tarbiyalashda muhim ahamiyatga ega. Zero tarixiy xotira insonning o'zligini tanitishga va irodasini mustahkamlashga, uning dunyoqarashini kengaytirishga ko'mak beruvchi katta kuch hisoblanadi. Ko'p ming yillar davomida rivoj topgan bu tarix ajdodlarimiz va xalqimiz ma'naviyatining asosidir. Toshkent nomi bugun Toshkent shahridagi qadimiy tarixiy tepaliklar haqida ma'lumot beradi. Zero tarixni o'rganish nafaqat ilmiy, ma'rifiy, balki chuqur ma'naviy, ruhiy ahamiyatga ega bo'lib, har birimizda o'zimiz tug'ilgan va yashayotgan ona zamin bilan mustahkam aloqadorlik hissini rivojlantiradi. Toshkent bilamizki tepaliklarda joylashgan. Nisbatan hozir tekislangan qurilish ishlarini amalga oshirish natijasida ko'p joylar tekislanib ketilgan. Masalan, Chorsu taraflarini ko'rishimiz mumkin. Hozirgi panoramani, O'zbekiston televiziyasining o'rnini ko'rishimiz mumkin. O'tlar ham tepali bo'lgan. Qoryog'da mahallasi deyishadi, Jangoh mahallasi deyishadi va hokazo va hokazo, lekin ular ham tekislangan. Xo'p, tarixiy tepaliklarga keladigan bo'lsa, ko'pchiligi hali davrda shaharni umumiy ko'rinishi va shahar bilan aloqa qiladigan qo'rg'onlar tushunchasini ko'rishimiz mumkin. Masalan, bu narsani biz Arkilada, Qo'rg'onlarda yoki tepaliklarda ko'rishimiz mumkin. Toshkent hududida tepaliklardan tashqari qo'rg'onlar ham bor. Masalan, Yunusobod oq tepasi bor va Yunusobod shosh tepasi bor. Ularning ikkalovi ikki xil vazifani bajargan hisoblanadi. Ikkalasi ham lekin qasr. Ikkalasi ham egasi boy xonadon vakili bo'lgan. Shundan kelib chiqqan holda shahar turli tepaliklar joylashgan hozirgi kundagi o'sha o'rnida har xil tepaliklar joylashgan. Endi hozirgi men berayotgan ma'lumotnomada ko'pchiligini nomi zamonaviylashgan. Nimaga? Sababiki, davr o'tishi bilan odamlarning og'zida saqlanib qolgan yo'nalishlik saqlanib qolgan va uni saqlangan varianti bor, saqlangan yo'nalishi bor va uni buzuq ko'rinishi bor. Buzilgan, ya'niki insonlar gaplashayotganda, o'zaro munosabat bildirayotganda shu nomli buzilgan. 19. asr oxiri, 20. asr boshi, 20. asr 40-chi yillarigacha Toshkent shahridan odamlar dafn qilinadigan hududlar Toshkent shahridan tashqarida bo'lgan. Hamma xohlagan eng qadimiy qabristonlarni olsangiz, xuddi shu qabristonlar shahar chegarasi hisoblangan. Ya'ni shahar ichida qabr bo'lmagan. Nimaga? Sababiki endi 20. asr 50-chi yillariga yuqumli kasalliklarda tarqalayotganda uni to'xtatish, tarqalishini oldini olish maqsadida qilingan ish. Ya'niki shahardan tashqariga o'sha vaboda o'lgan, xoleradan o'lganlarni hammasini olib chiqib turib yerga ko'mish bo'lgan. Endi tepaliklarga keladigan bo'lsa, xalqqa o'sha tepaliklarga munosabati o'zgargan. Ya'ni nimaga o'zgargan? Sababi 20. asr 70-80-chi yillarigacha sel degan tushuncha bor. O'zimiz ham bilamiz, ob-havo hozirgi kunda ham sel degan tushuncha bor. Insonlar o'sha sel oqib olib ketmaydigan joyi mozorbosh qilishgan. Va shundan kelib chiqqan holda Toshkent shahrini atrofida masalan Toshkent viloyatiga ham chiqsangiz, juda ko'p tepaliklar qabriston hisoblanadi. Lekin ularning tepasi tegida arxeologik obyektlar bor. Ya'niki qazish kerak, o'rganish kerak bo'lgan hudud hisoblanadi. Tarix, o'tmish voqeligi, milliy g'urur va iftixor vatanparvarlik tuyg'ularini yuksaltirishda muhim o'rin tutadi. Qadimiy tariximizga taalluqli jarayonlarni o'rganar ekanmiz, bunga yana bir bor amin bo'lamiz. Toshkentdagi har bir tepalikning o'z tarixi bor. Qaysi biri avvallari qo'rg'on bo'lgan, qaysi birlari esa ma'lum vaqtda ayni gurkirab yashnagan shahar. Lekin zamonlar osha turli urushlar, tabiiy ofatlar va boshqa sabablar tufayli bu yerlar hozirda oddiygina bir tepalik, ayrimlari esa mozor yoki xarobaga aylangan. Bir xil joylar borki, o'sha tepalikni mahalliy xalq qo'shimcha qilib qo'ygan. Masalan, hamma biladigan Ko'kchoq tepasi bor. U hududda hech qanday arxeologik obyekt yo'q, lekin faqatgina tepalik bo'lganligi va o'tdan shaharni
ko'kchadan u yog'iga kengayishini ko'rish mumkin bo'lgan hudud bo'lganligi uchun balandroqda. U yog'i O'rizor tarafga, Vaqqosotdan Nazarbek tarafga borsangiz, shahar pastlashib boradi. Ya'niki, o'sha ko'kcha Oqtepadan turib shahar u yoq tarafini ko'rishingiz, o'sha Nazarbekni, Turkistonni ko'rishingiz mumkin bo'lganligi uchun tepalik ma'nosi berilgan. Xuddi shu narsani bizi Oltin tepa degan joy bor. Agar borgan bo'lsangiz, u yerda ham xuddi shunaqa. U tepalikka chiqiladi, u tepalikdan turib-turib Qozog'iston chegarasini ham bemalol tomosha qilishingiz mumkin va orqaga qarab turib Toshkentning hududini ham bemalol tomosha qilishingiz mumkin bo'lgan tepa. Ya'ni aytmoqchi bo'lganim, tepa-tepa tushunchasi ilmiy tushuncha emas, balki xalq ommaviy ijodidan kelib chiqqan holda qo'shib ketilgan ism. Oqtepa Markaziy Osiyoda qadimgi binolar qoldiqlari va arxeologik madaniy qatlamlar saqlangan tepaliklar nomi. Toshkent shahrining o'zida bir qancha oqtepalar mavjud. Ko'kcha oqtepasi, Chilonzor oqtepasi, Sag'bon oqtepasi, Chig'atoy oqtepasi, Yunusobod oqtepasi. Biz xalq orasida ancha mashhur bo'lgan tepaliklar haqida ma'lumotlar olishga jazm qilib mutaxassislarga yuzlandik. Bugungi kunda Toshkent shahrida 26 ta arxeolog yodgorlik saqlanib qolgan. Bundan 30 yil oldin bu yodgorliklarning soni 40 ta bo'lgan. 60 yil oldin bu yodgorliklarning soni 60 ta bo'lgan. Afsuski yerlarning o'zlashtirilishi jihatdan yodgorliklarimiz ko'p yo'q bo'lib ketgan. Bu yodgorliklardan saqlanib qolganlari bir qismi Oqtepa nomlari bilan mashhur. Oqtepa nima o'zi? Oqtepa bu xalq tilida olov yoqib oqarib turadigan, chetdan dushman kelsa xabar beradigan bir xabar nuqtasi ham deb tushuntirishadi. Xalq tilida bu saqlanib qolgan. Yana bir ma'nosi bor Oqtepani. Oqtepaliklar bu oq kichik ma'nosini bildiradi, qora katta ma'nosini bildiradi. Yirik yodgorliklar Qora tepa yodgorliklari masalan Surxondaryoda bor. Bu turkiy xalqlarda yirik ma'nosini bildiradi. Oq esa kichikroq, oqarib ko'rinadi degan tushuncha ham bor. Ana shunday yodgorliklarimizdan Chilonzor oqtepasi, Yunusobod oqtepasi, Sag'bon oqtepasi, Beltepa yoki Chig'atoydan kelayotgandagi bir nechta oqtepalar bor. Nisbat qilinmagan oqtepalarning o'zi ham bor. Saqlanib qolgan. Bu oqtepalar bir paytlarda Toshkent shahrini Binkat markazida hozirgi Chorsu atroflarida bo'lsa, shuni aylana atroflarda joylashgan. Arxeologiya obyektlariga kelganimizda arxeologiya obyektlarining nomlari ham qisman o'zgarib turgan. Nimaga? Sababiki arxeologlar aniq o'sha qaysi obyektni qazish ishlarini olib borayotganida bilish uchun nisbatan o'sha joyga bir nom berib turishadi. U nom ko'pincha mahalliy aholi yashayotgan o'sha hududning nomidan kelib chiqadi. Eng yorqin misol sifatida Yunusobodni ko'rishimiz mumkin. Yunusobod degan nomni o'zi 80-yil yillarda paydo bo'lgan. Ya'ni aytmoqchi bo'lganim, Yunusobod Oqtepasi degan tushuncha. Endi Chilonzor Oqtepasi degan tushuncha 60-yil yillarda paydo bo'lgan. Ya'niki, arxeologik obyektga nisbatan vaqtinchalik nom berish va shu vaqtinchalik nom hozir tarixiy nomga aylanib ketib qolgan. Mana mash tarafi bor. Toshkent shahri hududida taxminan 60 ta tepalik bor, Toshkent viloyati hududida 100 dan o'sha tepalik bor. Bu degani har bittasini agar arxeologik o'rganish kerak degan tushuncha bo'lsa, arxeologik o'rganish kerak. Masalan, Madaniy meros agentligi Toshkent shahrini o'zida 380 ta madaniy meros obyekti bergan. Undan yarmidan ko'p arxeologik obyekti beriladi. Va unga o'sha binolar kiradi va haykallar kiradi. Ya'niki o'sha majmualarni olib turib spiska qilishgan. Toshkent viloyatida shunaqa ro'yxatda 900 ta obyekt bor. Bu degani juda katta. Bitta kichkina hudud uchun juda katta potensial deyishimiz mumkin. Lekin ularni
70-80 faiz halatlarda bizi kazışma işlerini, ya ki onu örgülenmiş işlerini kısmen abarılgen değil. Hemen al halıca abarılmayın. Toshkent müzeyde o'sha hududlarni bazı birleri to'liq ko'rsatilgan. Lekin baribir o'rganilish kerak bo'lgan va qo'shimcha kirgizilish kerak bo'lgan materiallar, ilmiy o'rganishlar kerak. Yunusobod tepaligi o'z vaqtida go'zal maskan bo'lganligi 1886-yilda aniqlangan ekan. Oradan necha asrlar o'tgan bo'lsa ham, bu yerga kelayotgan olimlar va tadqiqotchilarning qadami uzilayotgani yo'q. Hammaning uning tarixi va madaniyati o'ziga jalb etadi. Olimlar doim bu yerdan nimanidir izlashadi va topishadi. Eng katta yirik oqtepalardan biri bu Yunusobod oqtepasi hisoblanadi. Yunusobod oqtepasi Choch mulkligining bir rezidensiyasi hisoblangan. Bu joyda bir imoratlar, ikki qavatli imorat qurilgan, katta bir qasrda o'rni aniqlangan. Va o'sha qasrda atrofida aholi yashaydigan kichikroq bir turar joylar, manzil ham bor. Ikkala qism ham mudofa devorlari bilan o'ralgan. Yunusobod oqtepasi Toshkentni shimol tomonidagi o'sha düşman kelishidan himoya qiladigan bir garnizon vazifasini ham o'tagan. Shu joydan turib soqchilar doimiy shimol tomondan keladigan ko'chmanchilarni yoki bo'lmasa yo'lda keladigan karvon yo'li, savdo yo'li bilan keladiganlarni shu joydan bir nazorat posti sifatida faoliyat yuritgan. Yunusobod oqtepasini davri ilk o'rta asrlar deydi fan tilida 6-8 asrlar bilan davrlashtirilgan. Undan keyingi to 12 asrgacha bo'lgan ashyolar ham topilgan ust qismida, lekin uni gullagan davri 6-8 asrlarga to'g'ri keladi. Bu paytda aytilayotgan Yunusobod oqtepasida paxsadan, xomushdan mahobatli qilib imorat qurilgan. Imoratda o'tgan asrning boshlaridan boshlab, 20 asrning boshlaridan boshlab qazishma olib borilgan. Ayniqsa o'tgan asrning 80-chi yillarga kelganda Toshkent kompleks arxeologiya ekspeditsiyasi tashkil o'sha ekspeditsiya a'zolari tomonidan yaxshi o'rganilgan. Bu yodgorlik mana shu o'rganishlar paytida Turk hukmronligi davrida, ya'ni 6-chi asrlarda bir eng gullagan, yashnagan maskanlarda bo'lgan Choshni hukmdorini bir ikkinchi bir markaziy qarorgohi shu yerda joylashgan. U yuqorida aytilayotgandek kabi ark deb nomlaymiz biz, fan ark deymiz. O'sha arkni atrofida ham xandaklar bilan o'rab olingan, devor bilan o'rab olingan, keyingi shahar qismidagi aholi yashaydigan turar joylar ham xuddi shunday qilib muhofazalangan. Va uni yonidan o'tgan suv shimoliy sharq tomonidan o'tgan suv yana bir uni mudofaasini yana oshirgan. Bu hozirgi paytdagi Toshkentdagi eng yaxshi saqlangan tarixiy ahamiyatiga juda yaxshi imkoniyatlari uni o'rganish kerak bo'lgan imkoniyatlar ham juda yaxshi o'rda. Hali o'rganilmagan joylar to'liq o'rganib bo'ldi deb ayta olmaymiz, o'rganilmagan joylari bor. Toshkentni yaxshi saqlangan yodgorliklardan biri sanaladi. Nima uchun arablar Chochni shaharlar makoni deb ataganini tepaliklardan topilgan idishlar, tangalar va ko'plab noma'lum bo'lgan buyumlarning parchalariga ham qarab anglash mumkin. Ya'ni bularning bari bir paytlar siyovush barpo etgan shaharlar qudratini esga olishga undaydi. Toshkent hukmdorlarini qarorgoh bo'lib hisoblangan. Demak, bu qarorgohi bo'lgandan keyin nima bo'ladi? Albatta, chiroyli saroy bo'ladi. Yoki aytadigan bo'lsak, islomgacha anaqa ihramlar bo'ladi. Ana shu joylar Yunusobod oqtepasida bor. O'sha yerda eng birinchi sopol idishlar topilgan. Sopol idishlari O'zbekiston Davlat San'at muzeyida saqlanadi. Parchalari, butunlari ham bor. Nihoyatda chiroyli nima qilingan. Chiroylik nimalarda bergan, bo'yoqlarda bergan. Bu degani nima degani? Chiroylik bo'yoqlarda bergani raqobat kuchlik.
Şu tavarını satış için bana şuna çıraylı kılışka, çıraylı boyağla da birişke. Her kıl tasvirlerini tapışka hareket kılışkendi. Kegin şişe kaldıkları köp. Yani sopal idişlerde Arap yazıları var. Arap yazılarda ne var? Hadislerden verilirdi. Yani ikincisi hadislerden taşkarı her kıl, bana şu satıbagen adamge her kıl tilekler yazılgen boladı. Bereke bersin, rozgariz bundan hem yakşı bolsun degen tilekler berilendi. Kullarlar faydalanıp şuna kaçırarlık idişle kılışırdı. Nekige aldın Toshkentli idişlerige aytelik koylarını, kuşlarını, nekige başka çırağılık güllerine resim bolsa, kegin bana bu hayvanlar ne suratın örneğe nimalar yazı payda boladı, yazıdan keyin bular nakşlarga aylanıp gidi. Şişeler her kıl, renkler şişeler var. Kegin derizdeki kılınadigen şişeler var. Hemme cahide, Toshkentli hemme cahide, Orta Asya'nın Uzbekistan hududunu başka cahilerde bugünsün yara şişe nimaları, parçaları kuplup tapıladı. Endi bunda aytadigan bo'lsak, demak, sopol idishlar bu o'rta tabaqa odamlarning idishlari, ro'zg'or buyumlari. Lekin shishalar o'sha yuqori tabaqalarga xizmatini qiladigan, o'shalarning uchun kerak bo'lgan narsalar. Mana bu olimlar tomonidan tuzilgan qal'aning taxminiy chizmasi. Ushbu chizmaga qarab bilish mumkinki, tuproq tagidagi qishloq bundan 8 asr ilgari katta hududga teng bir joyni egallagan. Yovxurjdan asrash uchun eskilar qal'a atrofida chuqur xandak, ya'ni jarlik qazib uni suv bilan to'ldirganlar. Qishloqdagi asosiy qasr uzun va zinapoyaga o'xshatib qurilgan hamda ikki qavatli binodan iborat bo'lgan. Har ikkala qavat binolari ichkaridan uzun yo'lak ayvonlarga tutash bo'lgan. Xonalarning kengligi 2 metr, balandligi esa 2,5 metrni tashkil etgan. Asosiy qasrning 4 ta burchagida gumbazli minoralar qad rostlagan. Yettinchi asrda qishloqdagi barcha past va tor xonalar tuproq bilan to'lg'azilib, uning ustiga keng binolar qurilgan. Shuning uchun ba'zi olimlar bu tepalikni qishloq ustidagi qishloq deb ham ta'riflaganlar. Beshinchi asrlardagi tarixiy manbalarda Yunusobod Oqtepasi mis sandiqli shahar deb atalganligi ham ma'lum. Negaki hunarmandlar makoni bo'lgan bu yerda o'ymakorlik, g'isht quyish, temirchilik, ish qurollari, urush qurollari yasash va sandiqchilik rivojlangan. Dehqonchilik, bog'dorchilik bilan ham shug'ullanishgan. Agar e'tibor bersak, Toshkent shahridagi yondosh tepaliklarning ko'pchiligi suv yaqin yerda joylashgan. Aslida ham shaharlar suv serob bo'lgan hududlarda, hunarmandlar, savdogarlar ko'chib kelishi o'rnashishi natijasida vujudga kelgan. Bu qasrlar shakllanishining sababi asosiy mavzu bu suv. Ya'ni ki qanaqa suv arteriyasi bo'lsa, o'sha suv arteriyasining atrofida bu shakllanib borgan. Va tepaliklarning o'zi vujudga kelishini oqibati va u tepaliklardan ketish oqibati ham xuddi shu bilan bog'liq. Ya'ni o'sha yorqin misol sifatida anhorlarning yo'lini o'zgarishi. U narsa Toshkent hududi uchun ham xos. Masalan, nisbatan miloddan avvalgi va milodiy yillarni boshini ko'radigan bo'lsa, nisbatan Qozog'iston bilan chegaramizga yaqin, ya'ni shimoliy hududlarda bunaqa tepaliklar ko'p bo'lgan. Ya'ni 1-7-asr.
Yunusobod tog' tepasi, Yunusobod shosh tepasini shunday qilib ko'rishimiz mumkin. Va keyingi rivojlanish bosqichida u shaharlar ko'pi janubga ko'chishni boshlagan. Sababiki o'tdi ko'p sabab bo'lgan. Birinchidan o'troqlash, ikkinchidan chorvadorlar, uchinchidan qaroqchilik. Ya'niki o'sha qaroqchilar talanmasligini hududini nisbatan janubga ko'chirish va biz bilamizki, Toshkent vohasida joylashgan hamma shaharlar, hamma qasrlarda asosiy shug'ullanadigan faoliyat sohasi bu ko'proq dehqonchilik yoki ziroatchilik deymiz. Ya'niki dehqonchilik bilan shug'ullanib, dehqonchilikdan kelib chiqqan daromad hisobiga yashaylik. Shaharlar nisbatan kichkina joylashgan, aholisining soni ko'pi bilan 3000, 5000 tashkil qilgan. Har bitta tepalikda bu narsani biz qisman-qisman ko'ramiz. Ko'pchilik tepaliklarimizda hozirgi kungacha ibodatxona shakllari saqlanib qolgan, ya'niki o'sha yerda aholini qaysi dinga ibodat qilganini ko'rishimiz mumkin va undan tashqari yana bitta tarafi borki, Toshkent shahrida qisman boshqa millat vakillaridan o'zlashtirilgan tushunchalar ham bor. Masalan, Ko'gay tepani shunaqa deb ko'rsatiladi va Noyon tepa bor. Hozirgi Qumaru hududiga to'g'ri keladi. Noyon mahalla ham deyiladi hozir, agar bilsanglar, ana o'shatlarning nisbati o'sha tatar tilidan o'zlashtirilgan deb ko'rsatishadi. Mutaxassislar ta'kidlaganidek, har bir tepalik bag'rida ulkan bir davr, tarix mujassam. Ba'zilar hali ham o'z sir-sinoatlarini bag'rida berkitib yotgan bo'lsa, ta'assufki, ba'zi birlari xaroba holiga kelib qolgan. Haritada ham ko'rgan bo'lsangiz, shaharni turli hududlaridan chiqib ketish bo'yicha ketgan o tepaliklar hammasi. Bu degani, masalan, vaqti kelganida bu tepaliklar o'sha ma'lumot yuborish tepalik vazifasini bajargan. Va arxeologik nuqtai nazardan ular o'sha qasr shaklida, ya'niki ark qismi, undan tashqari shaharni qaysidir qismida oddiy aholi yashaydigan qismi va oddiy aholi nima bilan shug'ullanishiga qarab turib shu qismi bo'lgan. Yunusobod tog' tepasida ham shu ahvol bor. Misol uchun Chosh tepani ko'proq oxirgi ma'lumotlarga qaraganda uni diniy markaz sifatida ko'rsatishyapti. Mingo'likda xuddi shu narsani ko'rishimiz mumkin. Ya'ni aytmoqchi bo'lganim, hozirgi biz tushunadigan shahar tushunchasi u davr uchun shahar emas. Yana bitta tushuncha borki, minutdan avvalgi 7-1 asrlarda shahar davlat degan tushuncha bor. Ya'niki bitta qo'rg'on, bitta o'sha qasr davlat vazifasini bajarib kelgan. Bizning O'zbekiston tarixida bu davr turli nomlar bilan o'rganiladi, lekin shu nomlarni ichida shu biz yuqorida ta'kidlab o'tgan tepaliklarimiz bor. Masalan, Chosh tepani o'zini olishimiz mumkin. Undan tashqari taxminan Yunusobod tog' tepani olishimiz mumkin, sababi Yunusobod tog' tepa nisbatan melodiy asrga to'g'ri keladi. Undan tashqari Mingo'lik tepaligini ko'rishimiz mumkin va hozirgi kunda yo'qib ketgan Binkent tepaligini ko'rishimiz mumkin. Tepaliklarda qazishma ishlari natijasida tanga topilgan tangalar bor. Bir yo tarafi, ikkinchi tarafiki musulmon tangalarigacha Toshkent shunaqa hudud bo'lganki, Choch nomi bilan zarb qilingan tangalar bor. Hozirgi kunda saqlangan variantlari ham bor. Undan tashqari Toshkentda o'sha diniy e'tiqod nuqtai nazarda faqatgina otashparastlik, ya'niki olovga sig'inish emas, hayvonlarga sig'inish, o'sha qadimiy nuqtai nazardan fetishizm tushunchalari ko'rinishlari bor. Endi ularda tangalarda ko'proq yuz tarafida misol uchun shoh tasvirlashsa, orqa tarafida ko'proq qaysi shaharni qo'riqlovchi ruh sifatida foydalanilgan hayvon turlari bor. Toshkent uchun asosan bu 3 ta hayvon: yo'lbars, kiyik va bir xil vaqtlarda sher, bir xil vaqtlarda ot olinadi. Ya'niki ko'rishimiz mumkinki, aholimizni faqatgina
olovga sig'inmagan va shundan kelib chiqqan holda ularni diniy e'tiqodini ham ko'rishimiz mumkin. Yurtimizda moddiy madaniy meros obidalari ulkan boylik, ammo biz bu xazinadan deyarli foydalana olmayapmiz. Tarixiy maskanlar, muqaddas qadamjolar va ziyoratgohlarni obodonlashtirish, ularni saqlash, asrash, yoshlarda meros va an'analarga chuqur hurmat, ehtirom uyg'otish lozimligini biz juda yaxshi bilamiz. Yoshlarimizni milliy ma'naviy tiklanish, boy tarixi va madaniyatini o'rganish, ularni tariximizni unutmaslikka chorlash bizning burchimizdir. Bir so'z bilan aytganda, biz ma'naviy madaniy boyliklarni o'zlashtirish emas, balki ularni avaylab asrashimiz, kelajak avlodga bus butun yetkazishimiz zarur.